Bu jack. G7 liftback, lekin sedanga o'xshab ketadi. Agar sizga crossover kerak bo'lsa, marhamat. Jack GS6. Shunday emblemasini yopib qo'ysam, xuddi L9ga azgina bo'lsa ham o'xshab ketadi. Chunki bu mashinaning oldi hamda orqa farasi monoqosh bo'ladi. Haytgancha, bu mashina hozir bizning xalqimizda kattagina sprosga ega, ya'ni yaxshi sotilib kelyapti. Nimaga yaxshi sotilayotganini bilmoqchimisiz? Unda keling, men sizlarga mana shu avtomobil haqida qisqacha eng zo'r joylarini aytib beraman. Bu 1.5 turbo dvigatel bilan jihozlangan hamda 185 ot kuchiga ega. Buni gavdasi uchun juda ham zo'r ko'rsatkichlarni mashina bemalol sizga qilib bera oladi hamda avtomobil ekonomichni, ya'ni mashinaga 92-95 yaxshi benzin qo'yasiz, kamaydi. Agar endi normalni haydasangiz. Masalan, bu mashina haqida ham qisqacha gapiraman. Bu ham 1.5 turbo, lekin bu sal boshqacharoq. Ot kuchi ya'ni kamroq. 150 ot kuchi. Xo'p, bu mashina ham shahar uchun juda ham zo'r. Bu mashinaga, ya'ni GS6 ga o'xshab, ekonomichnosti bir xil, ya'ni kam benzin sarflaydi. Har xil didli odamlar bor, kimga qaysi yoqsa, o'sha mashinani sotib olishlari mumkin. Masalan, Jack GS6 bo'lib oddiyroq qilingan, lekin ikkita glushitli bilan avtomobilga azgina sportivnilik qo'shilgan. Bu mashinaning orqa qismi esa butunlay sportivniy mashinaga o'xshab ketadi, hamda juda ham dverskiy внешний vidga ega. Buni kuzov liftback, nimaga liftback deysizmi? Hozir ko'rsataman. Bagajni ochganingizda orqa labovi bagajniga qo'shilib ochiladi hamda bagaj juda ham katta bo'ladi. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Mashina haqida ko'p gapirib o'tirmayman. Bu mashinalarimizda ko'p obzor qilganmiz. Mana shu avtomobillar boya aytganimdagi juda ham ko'p sotildi hamda shaharda juda ham ko'payib ketdi. Mana shu avtomobil haydaydigan odamni ko'rib qolsangiz, bemalol to'xtatib, "Okajon, to'xtang, bir og'iz mana shu mashina haqida xolis, haqiqiy fikringizni ayting" desangiz, o'zlari sizga mana shu masalan Jack GS6 yoki Jack G7 haqida o'zlarining haqiqiy fikrini aytib berishadi. Ya'ni minus hamda pluslarini, haqiqiysini bilib olasiz. Bu avtomobilni ichida hamma zamonaviy fichkalari mavjud. Ya'ni mashina multirul, lipstoklari bilan monitori bor, monitorda 360 gradus kamerasi bor, bezprovodnoy zaryadka, 2 zonali klimat kontrol ish qilib, eng kerakli narsalarning hammasi bor. Hamda bu mashinada oddiy lyuk emas, balki panorama tom. And always hesitating, kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Jack GS'ni
avtomobilni ichki qismida ham siz kerakli hamma narsani topa olasiz. Boya aytganimdek, multirol cruise control, multimedia boshqaruvlari, kattagina monitor, hamda bu yerda uje shayba emas, mana bunaqangi rechajok bilan jihozlangan. Mashina sal skromniroq qilingan, hamda bu mashinada panorama tom emas, balki oddigina lyuk mavjud. Eslatib o'taman, Chevrolet Monza'ning bozordan chiqib ketishiga sababchi bo'lgan modellardan bittasi mana shu bo'ladi. Oxirgi paytda bitta narsani sezdim, hattoki olimman ism deb chiqqan bachkana videolar 7-8 millionlab prosmotr yig'moqda. Nima uchun unaqa bo'lyapti, to'g'risi men bilmadim. Lekin biz sizga berayotgan yaxshi, foydali ma'lumotlarni qo'yayotganimizda videolarimiz 500 ta, 1000 ta, 2000 ta prosmotrga ega bo'lmoqda. Agar siz mana shu videoni sifatli hamda sizga foydali deb bilgan bo'lsangiz, bemalol like hamda podpiska tugmalarini aytgancha kommentariyada ham o'zlaringiz fikr yoki savollaringizni yozib qoldirsangiz ham bizga kattagina yordam bo'ladi. Va siz bizni foydali videolarimizni rekomendatsiyalarga chiqib, ko'proq odamga foyda keltirish uchun o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Nima ham deymiz? China Motors'da qoling, China Motors xalq tanlovi.